Assalomu alaykum, qadrdonlar, zo'rmisizlar, charchamayapsizlarmi? Sizlarga bitta zo'r Nexia topib qo'ydim, orqadan qarayman, pechat. Sinam ximsiska kelgan, mashina sotiladi, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, har doim bunaqa tekshirib ololmaysizlar mashinani. Mashina usmondan sochib tashalgan, ashibkalari ham mattiviy bo'lib turibdi, chotki. İçlerini qaranglar. Masla bo'lib turibdi hamma yoq. Kimga qiziq bo'lsa, mashina sotiladi. Polni ximcheska qilib, salon yig'ib, yangi polli chexol qo'yilib, polirovka qilinadi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilaveringlar. Bek avtoklassga. Mashina kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, buni yillari 2015-2016, texpasport 15, kuzov 16. 180 ming masofani bosib o'tgan. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda nomer qoldiraman. Shu nomerga telefon qilib, bemalol mashina so'rab, baraka qilsanglar bo'ladi.